yuzingiz har doim komedonlarsiz, aknelarsiz, har doim yaltirab turishini xohlaysizmi? Unda bu videoni oxirigacha ko'ring. Sizlarga zo'r ma'lumotlarim bor. Assalomu alaykum hammaga. Bugun men sizlarga Silimax kompaniyasining aynan retinal serumini ko'rsatmoqchiman. Bu mikroignalar bilan ichida retinal komponenti mavjud bo'lgan krem. Bu bizga 18 yoshdan keyin tavsiya etiladi. Aynan komedon, akne, qora nuqtalari va poralari kattargan yuzlar uchun. Bu yerda retinal 0,1% va pantenol. Pantenol bu yuzimizni namlab va tinchlantirishga yordam beradigan komponent hisoblanadi. Shunaqangi upakovkada Silimaxning hamma produktlari aynan stilli ko'rinishda. Bu produktni qanday ishlatamiz? Kechqurun betimizni yuvib olganimizdan keyin hech qanday toner va kremlarni ishlatmasdan muammoli joylarga surtib chiqamiz. Menda bu yerda nosogubkalar va peshonamda va bu yerda ham va aynan ko'zni tagiga ham surtish mumkin. Lekin har doim ko'zni tagini ko'z kremlari bilan yaxshilab namlashimiz zarur. Ozroq, orada juda ham ozroq, chunki ichida mikroignalari mavjud bo'lgani sababli. Buni ishlatib bo'lganimizdan keyin esa yaxshigina hech qanday aktivlarsiz namlantirishimiz zarur terimizni. Keyin esa albatta uyda bo'lasizmi, ko'chaga chiqasizmi, SPF himoya surtishimiz zarur. Videoim foydali bo'ldi degan umiddaman. Menga obuna bo'lishni unutmang. Bundan ham foydali kontentlar